Boshlandi. Заготовка miz, xudo xohlasa. Nima deyin, GAI choyxonada go'shtlar maydalash, qo'chqorchalar 60-70 kilolik. Mana, azizlarim, go'shtlarni ham заготовка qilib bo'ldik, endi сыроватка navbat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, azizlarim. Mana boyagi заготовка bo'lgan go'shtlarni hozir сыроватка tayyorgarlik ko'ryapmiz. Mana dumbalar tashladik. Beshta 1 kilo, bitta 700. Сыроватка boshlandi. Qaynab qaynab bittasini bismillah deb boshladik. Mana kelaverasizlar GAI choyxonaga. Boshlanishi bu сыроватка. Заготовка lar tayyor. O, ket. Mana, azizlarim, issiqqina jizzalar chiqib keldi mana. Va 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 va. Voy voy voy, boshlandi-ku mana zirvaylarimiz. Oppa! Ketdi. Mana, azizlarim, sabzini qovurib oldik. Endi suv solamiz. Ketdi. Mana, bismillah. Voh! Чеснок chani qo'yamiz. Bo'ldi, kelaveramiz. Mana, azizlarim, guruch soldik. Hozir, xudo xohlasa, 20 minutda bo'ladi. Ah. Mana, azizlarim, xudo xohlasa dam tashladik. 20 minutda tayyor. Mana oshimiz tayyor. Kelaverasizlar, voy.